Mana shu videoni oxirigacha ko'ringlarda. Kecha Saudiya Arabistonida ajoyib sud bo'ldi. Ikki aka uka onasini talashib sudlashdi. Qiziq gapi, onani birga yashashini istab aka uka sudlashdi. Meros talashib emas, uy joy talashib emas yoki boshqa narsalar ilinjida emas, onasini talashdiki, man qarayman, man qarayman deyapti. Katta o'g'il yo'q, man qarayman, kichigi man qarayman. Onadan so'rashdi, ona qaysi biringizni tanlasam ham ikkalangiz ikki ko'zimsiz dedi, farzandimsiz dedi. Alal xusus sud qaror chiqardi, kichik o'g'ilga qoldirdi. Katta o'g'il yig'layapti, Alloh mendan barakotimni oldi. Duogo'yim man bilan bo'lmaydimi endi? Man jannatni niyat qiluvdim, man oxirigacha onam bilan bo'lmoqchi edim deb dod solib yig'layapti. Biz nima qilyapmiz? Onalarimiz qariyalar uyida, adalarimiz ko'chada xor. Nima qilyapmiz? Biza o'zbekmiz, biza, man shunaqa deb bilaman, dunyodagi eng Man o'zim guvoh bo'lganman, ko'zimni oldida oyi uydan chiqing, bizlarni tinch qo'ying deganni man o'z ko'zim bilan ko'rganman. Man bu uchun video ham chiqargandim. Ming afsus, ota onasini vaqtida qadriga yetmagan bu dunyoda xor bo'lishi aniq. O'sha uchun vaqtida qadriga yetish kerak, vaqtida kerak bo'lsa talashib xizmatini qilish kerak. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Sizlar bilan Muhammadjon Realtor.